Hörmətli görürmənlər, biz hazır Amerikanın New York şəhərində. Bu şəhərdə 2 gündən bu yan Dünya Uyğur Qurultayı, Ali Weizul Fonu Cəmiyyəti və Uyğur Kişilik Hüquq Quruluş qatarlıq təşkilatlar birləşib uyuşturğan Uyğur irqi qırğınçılığını buzuş namlıq ilmi muhakimə yığını davam qılıp. Biz şu yığın əsnasında Dünya Uyğur Qurultayı Ayallar Komitetinin rəisi həm şu fəaliyyətini təşkil etmişlərinin ki asaslıq əzası bolğan Zümrət Ay Erkin xanım bilan söhbət ötküzüşkə hazırlanıyatımız. Biz bu söhbət jarayonida Zümrət Ay Erkin xanımdan onun ösüb yetiliş jarayonu, fəaliyyətə qoşqan töhfələri və şunun münasibətli bir qism suallarını sorab etimiz. Kənarda qıtınlar söhbətimizin təfsilatı olsun. Hörmətli Zümrət Ay xanım, söhbətimizə xoş gəldiniz. Hoş bulduk. Aldıqdan siz özünüzü bir tanıştırıb ötken bolsanız, qısqa bir şəkildə yanındakı söhbətimizdən təfsilatı kəsək. Buldu, rəhmət. Özüm bək xoş buldum. Mənim ismim Zümrət Ay Erkin. Mən vətənimiz Ürümçi şəhərdə olğan. 10 yaş vaxtımda Kanadağa ailəmdən çıxıb getgan. Mən şu kiçik vaxtımda tatıb Kanada, Montreal şəhərində çoğun bulub, oxuşlarımı bitirib Germaniyaya 2019 köçüb gelib München şəhərdə Dünya Uyğur Qurultayıda iştirak qılıb 5 illik yaxın oldu. Demek siz Kanada'da çok oldunuz, yani Qərb dünyası da, yani İngilizce medeniyetlerden, İngilizce marif bilen. Siz 10 yaş geldin dediniz, he? Sizin Uyğurcunuz hakikaten yaxşı yerden təsirlendirdi. Şu ailedeki terbiyeniz belki sizinki şu okuş bitkazgenden keyin bu Uyğur faaliyeti katılışınıza sebepçi olan boş mümkünler koyuldum. Sizin için şundak dep qaraş bolan. Şundaq bizning kichik vaxtımızdan tatib Kanadaga chiqqandan keyin ailə boyunca apam dadamlar bizni bək çiң tutqan öy içində. Çünki sırtqa çıxsaq biz ingiliscə emas, fransızca Montreal fransız şəhəri bolğandı ki, fransızca cəmiyyətdə fransız işlətgəndən keyin əlbəttə ingiliscə ikinci dil. Öyə kirgən çağda çoxum Uyğurca sözləsək, işlətməsək apam dadam unumatdı. Şuna inim bilan, adam bilan hamımız öydikiler bilan Uyğurçını işlətib gəlgən. Həm yana bir narsa məncə səbəb bolğan fransızlarmı bək millətçi xalq buldu. Fransız til Kanadanın bir ofisial bir tili. Şuna bulamı şu Quebec nimində, ştatsda fransızcını qoğdab biliş üçün til aslanlıq millət deb özünü hesablaydı. Şuna fransız dilini qoğdab biliş üçün nurğunluğun qanunlar var, siyasətlər var. Şuna bunu məni bək təsirləndirgən. Çünki muşundaq çoğ millət durub yana fransız dilini rahat erkin azad işlətələydiğən millət durub yəni özünün tilini şunçilik qoğdayıb gedib bunu odamı bək təsirlənib. Şuna şu çağı kiçik vaxtımdan tatıb özünün ana tilini qoğdaş bir məcburiyyətə degan ideya sığıb getgəşkə özümüzmü öydə sırtladımı Uyğurçını bək qoğdayıb. 2019 yılı hazır xalqlarda atılıb duruyotqan Uyğur irqi qırğınçılığı başlanğanda 2 yıl olan bir vaqt. Bu vaxtlarda həm də Uyğur yaşlarının arzudumu, bu vəqə, bu vəziyyət, bu Uyğurların bir şəkildə oluşan cinayət, Uyğurlarda işin oluşan cinayət ciddi təsir qozulğan bir dəvrdə boylayım. Sizinki şundaq bir dəvrdə bu öydüklərini taşlab, Kanadanı taşlab, özünüzün bilməydiğən yat bir dövlətki, yat bir mədəniyyət əsas orunda gələyən bir dövlətki verib bu işinin başlayışınızdan nəmələr səbəb oldu? Buna aid de orunluq sual. Nurğunluğun məsələ yüz verdi bu cərəyanda. Mən kiçik vaxtımdan tatıb, Montreal'daki vaxtımdan tatıb, hər qandaq fəaliyyətlərə, namayiş bolsun, ya ki mədəniyyət fəaliyyətləri bolsun, həmsi qatnışıb gəlgən. Çünki bizning öydümü apamızla bək aktivdir. Bulubmu dadam şu siyasi fəaliyyətlərə gəlgən çağda nurğunluğun təşkilatlarını qollab, Uyğur davası üçün bək tirişqan. Şu kiçik vaxtımdan şu sınıb getdik. Lakin məni həqiqətən oyğatqan vaxt 16 yaş vaxtım 5 iyul vəqəsi başlanğan çağda. Çünki o Ürümçi qırğınçılıq əlbəttə. Başlanğan çağda biz 7 iyul Ürümçiyə itib bağlan vaxtımız. Bu biz Kanada'ya çıxan yağı birinci qitim, tuncu qitim vətən qayıtışımızdır. Mumamını yoxlab verib şu
Ürümçi qırğınçılığının üstüge kelip qalğan. Hazır Uyg'urlarga qarşı chiqib, Uyg'urlarni solab tutib ketib atgan vaqtida biz berib qalğan. Shu chaqda Beijingga borgan vaqtimizda Uyg'ur kimligimizning sababidan bizni nurg'ulg'an savollarni so'rab qiyin ahvolga uchragan. Undan sirt Ürümchiga borgan chaqda biz yanılam aeroplan stansiyasiga kelsak, hamma narsa qap-qorong'u. Andan keyin shu harbiylarning talabada to'qmoqlarni tutib mengib ketganligini o'z ko'zimizdan ko'rdik. Undan sirt mahallimizdan 3 haftaga yaqin chiqamagan. Birinchi qitim chiqqanda ko'chada Uyg'urlarning sababsiz tutilib ketib qolganini o'z ko'zimda ko'rgandan keyin haqiqatan biz Uyg'urlar qiyin ahvolda qoldik. O'zimizning vatanimizda, o'zimizning tuprog'ida erkinlikda yaşayamaydiganmiz deb shu chaqda qaytib kelgandan keyin Kanadaga harakat o'tishga boshlagan. Shunga mening o'zimning universitet bo'lsin, bu chaqda xalqaro kechirim tashkilotining fransuzcha nemisi jiq men faoliyatlarni ilib borgan. Undan sirt bizning Kanadadagi, Montrealdagi Uyg'ur tashkilotlar bilan birlashib jamoat bilan jiq ishlarni qilgan. Endi bu dal shu sizdek o'xshash yoshlar xalqaro sahnada chaqnayotgan masalalarda Xitoy Uyg'ur ayollariga qaratilgan har xil zulmlarni texnik kuchaytirgan bo'ldi. Xitoyninki yana bir bayonlarda biz radio ishlashayotgan shuni yaqindan ko'rsatamiz. Albatta Uyg'ur ayollari qaloq. Biz tarbiyalamagan bo'lsak ular jamiyatga to'p o'xshamagan bo'ladi, shunga ular usul yaxshi o'ynab qo'shal bo'ladi degandek o'shalarni yetkazishga kuch chiqadi, ham shuni kuchga bog'liq ish tashviq qilyotdi. Siz Xitoyninki mush tashviqotiga shu o'zimiz xalqaro sahnalarda turayotgan bir nuqtada turib, qanday bir baholanib bergansiz bor? Undaq emas, bizning Uyg'ur ayollar nihoyatda jasur, nihoyatda kuchi bor, jini bor va botir ayollar. Biz nurg'ulg'an ishlarni mushunchalik irqiy qirg'inchilikni ostida turibmi, yanilam o'zimizning kimligini, o'zimizning millatini, o'rib odatlarimizni va jasurligimizni yutirib qo'yganimiz yo'q. Bizni Xitoy hukumati qanchalik qo'rqitishga tirishsimi, yanilam biz uningga qo'rqmaymiz biz. Mana biz sahnada biz bundaq irqiy qirg'inchilik bo'layotgan vaqtida biz ovozimizni ishlatib, o'zimizning imkoniyatimizni ishlatib, o'sha o'tirg'i chiqamiz. Bizni hech kim ezvatgani yo'q. Xitoy hukumati bizni mushunchalar irqiy qirg'inchilik siyosatlari bilan izlanmagan yerda bizni hech kim izlanmaydi, Allohdan boshqa deb. Mushu ishonch bilan biz oldimizga qarab boramiz. Uyg'ur ayollarimiz undaq bizning masalan vatandami nurg'unlagan ziyolilarimiz Uyg'ur ayollar, nurg'unlagan doktorlarimiz, shoirlarimiz, artistlarimiz ayollar. Muşlarning hammasi 2017da mushu irqiy qirg'inchilik haqiqatan boshlagan chaqda tutilib ketdi. Nemishga? Chunki u Uyg'ur ayollarining jamiyatda bo'lgan kuchi, fikri muhim bo'lg'achqa Xitoy hukumati bularni solab akatdi va yo'qotdi. Shunga diasporadagi Uyg'urlar hozir qarasak, Uyg'ur faoliyatchilari, aktiv faoliyatchilar bo'lsa-mu, yana ayollar hozir muhim rol o'ynaydi va ko'p soni ko'p. Rahmat. Yaqinda siz xalqaro hali ta'sir qo'zg'agan bir mukofotga erishdingiz. Roosevelt e'tiqod erkinligi medalidan mukofoti. Shu mukofotni qanday tuyg'u qabul qildingiz? 5 yildan xiyolingizdan qanday tuyg'ular kechdi? Bundaq muhim mukofotni bir Uyg'ur bo'lib, Uyg'ur yosh qizga berganlik uchun suyundim. Chunki xalqaro jamoatda nurg'unlagan qizlar emas irqiy qirg'inchilik uchrayotgan, nurg'unlagan ig'ir hislar bor. Mushundaq vaziyatda, jiddiy vaziyatda yanılan bir Uyg'ur davosini anglata oladigan bir fursat chiqni ham bizga atab, Uyg'urlar xalqqa atab bir mukofotni ayrim berishimi, mushu Uyg'ur davoning qanchalik bir muhim yakkagini, muhim rol, xalqaro jamoatda qanchalik muhim rol o'ynaydiganligini isbotlaydi va shunga men buni olgan chaqda
Özemge emas, bu bizning Uyg'urlar kollektiv şekilde bergen bir mukofot deb o'yladim ve shu so'z bilan bu mukofotni qabul qildim. Menimcha bu mukofot bütün Uyg'urlarga, diasporadagi Uyg'urlar hammasiga xuddi o'z og'indek ular mendan betar, mendan ta'sirlanib ketdi ve men buni ko'rib texmi xush bo'ldim, texmi ta'sirlandim. Siz endi kelgusida qanday ishlanib qilsam bo'ladi deb o'ylayapsiz? Qanday planlarınız var? Uyg'urlar erkinlikka erishmaguncha mushu da'voda bo'lish, erkinlik erishgandan keyin yana albatta mushu da'voda bo'lish. Uyg'ur millatining o'zimning xalqim uchun mushu da'voga butun vujudim bilan, diqqatim bilan mush da'voda chepish. Chunki bizning vatanimiz ozod bo'lmaguncha, bizning erkinligimiz qaytirib berilmaguncha, menimcha boshqa mening o'zimning shaxsan boshqa nishonim yo'q. Chunki hozir bütün milletimiz, xalqimiz ezilib ketib bordi. Bu o'zimizning urf-odatlarimizni, milliy kimligimizni, diniy kimligimizni saqlab qolish uchun mushu da'voning oxirigacha mushu da'voni qilish kerak deb o'ylayman. Shunga erkinlik bo'lmaguncha boshqa narsa bo'lmaydi deb o'ylayman. Erkinlik degan siz uchun nimadan darak berdi? Bayaqtınız milletimiz erkinlikka erishmoqchi edi. Sizningki degan shu erkinlik nimalarni istiyor? Mening ko'z qarashim hamda erkinlik degan bütün hamma odamning eng muhim, eng go'zal bir so'g'iti bo'ldi. Bir erkinlik degan fikr erkinligi, tuproq erkinligi, diniy erkinligi, shaxsiy erkinligi, mushular bo'lmaguncha bir hayotda yashasangizmi bir ma'nosiz bo'ldi deb o'ylayman. Shunga erkinlik bir odam uchun, bir xalq uchun, millat uchun eng muhim, eng qimmatli narsa. Vatanninki, millatninki davosini yoki yig'isini yig'lash yo'li ancha oson yo'l emas. Bu yo'lda kulmi bo'ladi, tikanmi bo'ladi, xushalliqmi bo'ldi, azobmi bo'ldi. Başta yani tikanlar sizning yo'lingizni to'sib qala oladi. Sizningki kelgusiga qarab ilgarilishingizni qanday ta'sir ko'rsatadi? Albatta, men bu da'voning ichiga kirgan yoki nurg'unlagan to'sqinliklar bo'ldi, nurg'unlagan gap so'zlar bo'ldi. Eng qiyinchisi menimcha shu o'zimizning urug' tuqqanlari yashayotgan qiyinchiliklar, ular duch kelayotgan tahdidlar. Albatta, men boshlagan yoki mening urug' tuqqanlarim nurg'unlagan tahdidlarga uchradi. Xitoy soqchilari ularni kunidagidek avar qilyotdi. Meni to'xtatishga, mush da'vodan to'xtab, mush da'vodan chiqib ketishimga ajoyib tirishyotdi. Lekin men uningga bosh egmayman. Uningdan sirt meni eng afsuslantirgan narsa bizning Uyg'urlarimiz o'zlari da'vo qilayotgan odamlarga madad bermay tillab mayli yüzduranı bo'lsin, mayli online torlarda bo'lsin, tillab qilyapman. Chunki mening o'yishimcha mushu kuchni, mushu vaqtni biz da'vo uchun ajratib, da'vo uchun qilsak, balkim Uyg'urlarning oqida emas, Uyg'urlarga qarshi emas, balkim Xitoy hukumatiga qarshi chiqalsak, shu chaqda kollektiv şekilde kılalsak aşağıda bizning erkinligimiz bo'ladi. Ko'p rahmat vaqtingizga, natijalaymiz. Ko'p rahmat.